Olib kiringlar. Ha, olma. Oh. Ana to'pi. Ana. Salom. Короче, men sizlarga обзор azizlar. Mana shunaqa joyga keldik. Hop, hop. O. Vau. Da, villamga Ishi. bo'lajak villamga daxl bo'lishi mumkin emas. Qaranglar, вообще. Boshida rozi emasdim. Shu ham villami? Kattaligini. Kelajakdagi Ilon bor ekan azizlar, qaranglar. Baliq. Sizlar uchun mana обзор. O. Ha, u yoqga ham boramiz. Ikkinchi qism bo'ladi azizlar. Ikkinchi qism bo'ladi, to'xtanglar. Ikkinchi qism. Ha, davom etamiz. Вот. Hammasi biz uchun. U Nima biz uchunmi? Hammasi. Voy, na. Vau, еще там дальше bor. Hello, hello. Assalomu alaykum. Yo'q, naryoqlarni hali vash. Mana. Hello. Dildor? Dildor. Da xursandchiliging yo'q. Nima deydi? Mana. Nima uchun hamma istarasida mani ko'rsatyapti? Ya, astag'firullah, turganing uchun ko'rsatdik. Shunaqa gaplar. Hammaga assalomu alaykum azizlar. O'zi ham bugun men birinchi turdim. Endi hammani uyg'otib chiqish kerak. Shunaqa gaplar, завтрак qilish kerak, hatto hamma uxlab qoladi, chunki hamma kech kech yotdi.